Assalomu alaykum aziz vatandaşlarım, yurtdoshlarim. Mani ismim Dilfuza, yoshim 50da, Namangan viloyati Pop tumani Xo'jaobod qishlog'idaman. Hozir Turkiyaning Istanbul shahrida shetda yashayman. 1 yil 8 oydan buyon. 2 yilki mani shu klimak sindromidan nihoyatda qiynaldim. Terlab, ter bosib, yuragim o'ynab, yig'lagim kelib, asabiy bo'lib qolgandim. Chegaralar yopilib, mana bu koronavirus boshlagandan keyin chegaralar yopildi. O'zimni sog'ligimga yetarli ahamiyat berolmadim, e'tibor berolmadim, dorilarni O'zbekistondan ololmadim. Nihoyatda qiynaldim. Mana 2 oyki qizim shu Global Trend kompaniyasiga ishga kirgandan keyin mana shu dorilarni menga tavsiya etdi. Bu dori emas dedi, bu balzam, konsentrat, oyoq qo'rqmaydi dedi. Buni dedi, foydasi borki, zarari yo'q dedi. Mana shuni 3 oy ichasida 4ta korobkani jo'natdi mana. Bugun 8-chi kun boshlandi, ichganim boshlandi. Ichishni boshlaganimga o'sha 2-chi kundan uyqum normaga keldi. Ertalab 4-5 gacha uyqu yo'q edi. Hozir normal uyqum esa normaga tushdi. Terlashlarim o'tdi, yuragim ham o'ynagani yo'q. O'tirib tursam tizzalarim kirtillab og'riq bo'lardi. Ular ham yo'q, qonim quyilib oyoqlarim ishardi. Hammasi o'tdi mana. Xroniczki xolitsistitim bor edi. O't xaltamam tiqilib turardi og'riq berib. Hammasi o'tdi. Boshida bir hammasi og'riq berib, bir qo'zib oldi. Xudoga shukr, mana 5-chi kundan keyin og'riqlardan xolis bo'lib, yengil his qilyapman. Vujudimda har bir şeyini his qilyapman, vücudum nefes olganını his qilyapman. Barmoqlarimda uchi, oyoqlarimda, panjalarimda uchi qandaydir jonsizga o'xshardi. Hozir yengillashib, qandaydir aktivlashib, nastroyelarim juda yaxshi, nastroyam, kayfiyatim nihoyatda yaxshi. Fikrlash, fikrimda jamlanmasdi, miyamda qorong'ilik, og'irlik bordi, miyam bir tarafga tortib ketardi. Hammasi o'tdi, yengil. Xudoga shukr 21-chi asr mo'jizasi deyishganda ishonmagan edim, mana taqdirga tan berdim. O'zim ichib, o'zimda sinab taqdirga tan berdim. Allohga shukr, hammamizga shifosini bersin. Popliklarim iltimos, sog'liklaringa e'tiborsiz qolmanglar. Ichinglar, sog' bo' sog'man deb aliga qilmanglar. Mana profilaktika uchun bo'lsa ham ichinglar, chunki hozir ekologiya buzilgan. Har xil kasalliklar ko'paydi. Buni beshikdan to qabrgacha hamma yoshdagi insonlar ichadi. Mana kirib sirkalarini o'qidim hammasini. Dunyoda 10ta mamlakatda, mana o'zimizda Turkiyada ham Antaliyada hozir filiali ochilishibdi. Ochishibdi. Mana shu yerdan olsam ham bo'ladi, o'zi mana Turkiyadan olib ichsam ham bo'ladi. Eshigingizga qadar olib kelib berishar ekan. Zakaz bersiz. Hammamizga xudo sog'lik bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Publiklarim, hayır.